Bu qimmatidan qo'ygan, buni arzoni bor edi keyin. 450 000 so'mligi, bu 700 000 so'mligi. Bu qalini bu, anavi nimasi yupqa emasda. 400 ming tugadimi? Undan tugadi, lekin u oxirigacha mahkam qilsangiz, teshik bo'lib ketardi. Shuning uchun o'zi olib kelmayapman. Bundan o'zi yo'q manda. Faqat o'zi bo'lgani shu. Keyin buni qorasi bor arzoni, u 350 000 so'm. Hozir qo'ldan jobdan. O, blogermi shu? Ha, u начинающий blogerda. Ha? Aql то iPhone rafida. Hozir то iPod olmad, hozir konta chibash то kametame. Che? Aql то iPhone rafida. Aquli? Ha. Che? Hozir то iPod olmadimda. Ҳамин калон чибаш када метавонед. Che berishga Майна айн калонтар бу. Eng kalontar chi berish kuni amma shu onda. На, нам любой число калонтар. Kalontar chi? Pul, aksessuar, farqash не. Pul, aksessuar? Ha, farqash не. Шумо чӣ дар кор ман шумо бо айфонам ҳозир? Farqash не. Man zarar chiqmayapti. Va дар кор nemam. Men kubar, mana. Ин нархи чанд пул тош? А? Нархи тош нархи чанд пул? Нархи секрет ака. Нархаша тахмин кард, комментарий ба нависем мумкин.